Birinchidaman, ikkinchisi bo'ladi. Obunachilar. Obuna bo'lmanglar. Ay, bolas, bo'lsana. Bo'lmasa. O'qiyapti. Hozir ana adashmovchilik bilan o'chib qoldi videomiz. Hammadan uzr so'raymiz. Obunachilar 6 1 2. Qobiljon, sen bilding deydi. Men yana ikkita o'ynashim kerak, ekan, sen ikkita o'ynaysan. Ikkita o'ynashim kerak men. Qobiljonga berib qo'ysana. Qobiljon uzun. Qo'yag'i biroq senga ber dedimi? Qo'yag'i. Sen mol yog'i. It yog'i qisib o'tir. Bir daqiqa bo'lsin. O'pa. Voy musur ey. Rafina Gavi musur ey. Ha, bir marta yutganimiz ham hakam sotib olib 8 ta golimizni offside degan musurchilar. Gapirmanglar. Qo'lini tushirib qo'ysang, offside sotib oldi. Hali kunlar ko'tini bo'q deydi. Kimi? Ko'tini bo'qi ne o'tib qolsa, offside deyorasizlarmi deydi. Depay va gol. Hafta ham yaxshi o'ynaydi ekan. Muhammad Qodir. Muhammad Qodir 98 60 legenda. Woo! 98 60. Nimaga aynan 98 60? 98 60 legenda. Woo! 98 kaç? Bilmem. Hey. 60 60. 60 63 legenda. Woo! 60 10 legenda. 10 kim? Toshkent, Bishkent. Bishkentcha, Toshkentcha. Yana bitta o'yin o'ynasangiz keyin men o'ynayman. O'ynashni bilasanmi? Sizdan yaxshi o'ynayman. Oo, qachonni? Har doim FC chempionga men chiqarib beraman. Yo'q deyapsan. Bir marta endi adashib chiqarib qo'yayin, maqtanolma hali. Ikki marta o'zi FC chempionga chiqqansiz, ikkosida ham men chiqarib Bu 200 ta berayotgan. Ha, bilmaysan. Shuni ham bilmaysizmi? Seni yaxshi bilaman. Ha, shuni ham bilmaysizmi? Hay. O, чудо нормальный maydonda o'ynaymiz shekilli. Tika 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 tuta ta tra tuta ta. Obunachilar, mana shu o'yinni man 5-1 qilmoqchiman. 6-1 qiling. 7-1 qiling. 10-1 qiling. Henry. 101 qiling. Muhammad Qodir Musir. Aka Musir. Huquqa deyapsan. Imronbek Musir. Senlarmi oshna emasmi? Mamat? Ismini aytyapman men. Ismingizni aytyapman. Ismni aytsa bo'ladi, to'g'rimi? Obunachilar? Aytsa bo'lmaydi, aka bu. Akani serlab bo'lmaydi, akani serlash bu tabiiy gunoh. Tabiiy savob. Bu o'tayapsan tabiiy Tabiiy gunoh. savob. Hammani hurmatini joyiga qo'yish kerak. U deyapti. Lekin men seni hurmating tugul. Aka qancha ko'rsatyapsiz, bunday qiling. Hozir Biz uyga mehmon chiqqan. Oshnamligini aytib bo'ldim. Ismi Qobiljonligini ham aytib bo'ldim. Umrcha eshik tushunmaydi, sal-pal. Lekin o'ynaydi. Yaxshi o'yin. Lekin mustali emas. Lekin qo'li omon, lekin yomon omadli uni. Omadga tupurib qo'ygan bola-yu. 107 dan 111 gacha ekstra taymdan 10 mingtalikdan 111 oblok tushirgan, mana shu bo'ladi. Rafinya tushirgan, mana shu bo'ladi. Rafinya men ham tushirganman. Ha, Ballonlar sezonida men ham tushirganman. Bu nimadan tushiribdi? Bu ham balondirdan tushirgandi. Ballonlardan emas u. Boshqa qimmat sezondan tushgan. 109 tushgan. Zatto men vamda ekan tushirganman. Ha, men 113 Bekhanamber, 113 ta Ha, bir marta tushirib qo'ygan. Qanday narsa ekan u? o'chirib yuborganman. Ha, gapirma. Balak. Okay, let's go. Okay, let's go deydi. Ani O'zi akam bitta bu. Voy, voy. Voy bola. Biz o'yinni boshlaymiz. Shu ikkovi o'yinni o'ynaganimizdan keyin biz yana to'rtta o'yin o'ynaganimizni chiqaramiz va Pak ochamiz. Pak ochamiz. Keyin video tugaydi. O'ziga kirgizib qo'ydi. Yuu. Men uchaman, men uchaman, men uchaman, Yotolmayapti. Men uchaman. Ana uchdim. Uchiramiz seni. Dikkin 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 dikkin. Va shtraf, shtraf, penalti. Ko'p, ko'p, ko'p. Penalti ber, nima bermadi, penalti. Ozbor cholama. Nima tug'yapti? Yetkazamsizmi? Uytopan. Kim turib? Turibki uytopanda. Uyutyapti, qara. Ko'p deyapsiz. Beraman. Buni bunday qilib, bunday qilib. Ha, qilsang. Urasanmi? Shu 3 yil oldin tug'ilganingizda, 3 yil keyin tug'ilganingizda yaxshi bo'lardi. Uramidi? de. Ha. Tepardim aylantirib. Ursanmi? Qobijonni ursasan mana. Давай. Qobiljon? Qobiljon, Lekin men urushib qo'ysan? Oshnam bilan urushmayman. Oshning urushaver ekan sen bilan, давай. Urushsam urushaverardim. Bolani baqirtirib sizlar telefon o'ynamasizlar. Yo'q. Unamayapti-da, ya niye unamayapti? Baqiryapti. Voy. Mana. Qo'yver buni. Afsoy. Ye. Ye. Bora. Çok ketar video. Mana shu o'yinni tugatib video o'chadi. Gol. Bugun asta yo'lli bo'ladi, aziz obunachilar. Bo'pti. Qobiljon bo'lsa Muhammad qoldirjan. Men oshnam bilan urushmayman. Oshna sen bilan urushaver ekan. Ana biz urushmaymiz oshnalar. Aa, Biz aqlli oshnalar. Bu efsona. Ha. Sen hech To'g'rimi? qayerga chaqirishmaydi-yu. Sen Ya, oshnalaringga oshna qo'shilmaydigan bo'lasan. Bo'pti, Arenaga tugadi. chaqirsa ham qo'shilmaydi.